Mirzo Ulug'bek haqidagi juda chiroyli nimalar bor-da. Dono podsho erdi. 7 qiroat birla Qur'oni Majid yodida erdi deydi. Zich bitida rasad bog'ladi. Halo bu zich mustamaldir deydi. Va nimani aytadi? Abdulatifni devona osor, vasvasita bir yigit edi deydi. Bundan boshqa g'arib badfelliklar bor erdiki, ani aytishga tilda behijoblik lozim kelur deydi. Men haligacha hayron qolaman, buni ijodkorlarga katta bir manba-da. Bu Abdulatifni obrazini chiqarish kerak. Albatta. Haligacha bu haligi murakkablik turibdi-da. Ota bola o'rtasidagi murakkablik haligacha turibdi. Topish kerak. Tarixiy asarlar yozilyapti. Shunday. Lekin biz kutgan darajada chiqmayapti-da. Chunki bu tarix shaxslar oddiy shaxslar emas. Bir qarasangiz bu o'sha nimani Navoiy, o'sha majolis Navoiyda aytgan haqiqatni Bobur Navoiyda ham Bobur ham ta'kidlaydi. Xuddi shu. Keyin Padarkush podshohi erodna shoyat, agar shoyat bahshash mohash napoyat. Nimada tazkirada ham bor, Boburnomada ham bor. Otasini o'ldirgan podsho bo'lmaydi. Agar podsho bo'ladigan bo'lsa 6 oydan oshmaydi. Har ikkala manbada bor. Bilasizmi? Bir xilda takrorlanadi. Demak, Navoiyga haligi befarq bo'lmagan. Tariximizda mana shu nuqtalarga, kishilarga Navoiy befarq bo'lmagan.